Ha, okey, давай. Давай. Ketdi. Yo'q, ukam ag'anat bo'lmas ekan Damasi. Lekin Damas okalarchi shunaqa aktivda boru, ani videolarni jo'natib tashladi, videolarga like bosib tashlaysizlar-yu. Bomba. Mana shu videoga hozirdan bitta like bosib qo'ying. Sizlarga zo'r ikkita hadiyamiz bor. И Damasga yengillikni jinnisini hozir ko'rsamiz. Nikkel brend okalarimizni Onyx dizaynda Damasga bar chiqarishdi. Buni chiroyliligini qarasanglarchi, xohlasanglar seri, xohlasanglar qora rangi ham bor-da. Mana shu ikkitasini hadya qilamiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Barimizni chiroyli qilib установка qilib oldik. Ko'rishingiz mumkin, ideal turibdi. Birinchidan, hech qanaqa переделка larsiz osongina установка bo'ladi. Ikkinchidan, зазор lari ham ideal keladi. Ko'rishingiz mumkin, ikkita подстаканчик i bor. Undan tashqari telefon qo'yish uchun maxsus joylari ham mavjud va беспроводной зарядчик bilan jihozlangan. Xullas, barimizni установка qilsangiz, maza qilib yurasiz. Bu videoni Damashni tanishlarni hammasiga jo'natib qo'yinglar. Bari yuta olish uchun kommentariyada qancha ko'p bir raqamini qoldirsangiz, yuta olishingiz oson bo'ladi. Okey, bu videoga bitta like bosib qo'ying. Like bosganlar orasidan mana shu qora barimizni ham beraveramiz. Mabodo sizga bar kerak bo'ladigan bo'lsa, barcha avtobozorlardan yoki avtotuning kelsangiz, установка lari bilan o'zimiz qilib beramiz. Kutamiz.